assalomu alaykum hurmatli do'stlar qadrdonlar men akram abdullayev ma'rufjon klinikasida yaxshigina davolandim ko'zlarim hech narsa ko'rmay qolgan edi men dori darmonlar bilan davolaysiz deb iltimos qilgandim yo'q aka bu dori darmonsiz ish bo'lmaydi sizni operatsiya qilib operatsiya yo'li bilan davolayman dedilar men shunda qo'rqdim <laughs> qanday bo'lar ekan deb yo'q men hech ishonganim yo'q edim yaxshi hamshiralar e, ish yurituvchilar hammasiga mingdan ming rahmat men e, davolanib yaxshi bo'lib ketdim agarda qo'rquv yo nima bo'lsa agar hammalaringiz bemalol kelinglar uchrashinglar maslahatlashinglar masalan anchagina mablag'ni chiqim e, qilib toshkentga e boraman amerikaga boraman deb o'tirmanglar choksiz operatsiya bo'ldi narkoz degan narsalarda umuman narkoz ishlatilmadi narkoz parkoz qabul qilganim yo'q men boshqa joylarga dushanbelarga undan keyin samarqandlarga bo'lganman operatsiya qilinganman yetmish yoshimda qaranga ko'richak operatsiyasini qildi özümüzde din oldu. Arjun doktorda aldı ki ki yanında hiç ama şun yok Ben evet. cüde kurdum, ben şu gavhar kereğen masdı. Yok, gavhar cüdeyim kereğeyken, abzalıge. Çukur, ben Min... hiç ne sani kurmaya kaldım. Çukurlar geç şüphete verardım, sular geç şüphete verardım. Hayriyat. Marvcan barakallar, kolları dert kurmasın, ilahikam yüzge kırsınlar. endi man nasi ikkinchi ko'zimni operatsiya qilishga tayyorlanyapman denodagi salmet klinikasida marvidjon toshqullov operatsiya qildilar